Issiqqina kofe judayam ajoyib, lekin tashqari qish, lekin qor yo'q. Juda g'alati. Ya, aytgancha barchaga salom do'stlar. Meni ismim Xo'sh. Demoqchi edim. Tashqarida nima janjal bo'layapti? Mayli, meni ismim Xo'shim va men yangi video roligimga va meni yangi kanalimga xush kelibsizlar. Bolalar obunachilar uzr yo'q bo'lib ketdim, sababi bolalar ozginagina o'qishlar bo'lganlaridek. Lekin hozir mana aytmadim nimalar bo'layapti. Voy bolalar вообще. Yo, sovuqqa ya. Voy mana shapkam qayerda edi? Obbo, qayerga qo'ygandim? O'ligini. Bitta, men gullar qanday chiqyapti bu qishda? Mayli, bu pechkani ham yoqish kerak. Hali voy, ishlar ko'p, juda ishlar ko'p. Mayli. Voy, nima janjal bo'lyapti? Qisqasi, tushundingmi? Sal o'sha soliqni pullarini berish kerak. Bo'lmasa uy sotiladi, yo'qol. Bas mana unday qilmanglar, bo'ldi. O'zim to'lab beraman. Yo'q, senga umuman to'lash yo'q endi. Sen shuncha bizani 3 oydan beri aldab kelyapsan. Tushunmadim, nimalar bo'lyapti? Janob mer, nimalar bo'lyapti bu yerda? Xo'shim, sen qo'shilmay tur kattalanishiga. Hozir seni bu yerda tortib olaman. Nima? To'xtanglar, вообще nima? Nimaga unaqa urushlar qilyapsizlar? Undan ko'ra yaxshilikcha hal qilsa bo'ladi-yu. Yaxshilikcha hal bo'lmaydi. Xo'p, hujjatlarga okey, bo'ldi. Hujjatlarga qo'l qo'ysang qo'y, bo'lmasa hozir seni yo'q qilib yuboraman. Yo'q, iltimos qo'l qo'ymayman. Sen o'zlaring hal qillaring. Xo'jayin, bo'ldi. Jahl qilib nima qilyapti, o'y? Oqishloqqa nima bo'lyapti bu yerda? Bir gap sen qo'shil yetmay turuvding. Qo'shilmay tur. Voy, mayli. Albatta, qo'shilma. O'zlaringiz bosinglar, nima qilasizlar bunaqa jahl qilib? Men babcha hozir asam chiqyapti. Bizani mer urushdi. Mana biz seni qo'shning edi. Qo'shningni eplavoch, tushundingmi? Bormish to'la yurtang bo'lmaydimi soliqlarni? To'layman. Senlar nima? Mana ko'chada qoldim. Qishloqqa qo'shni nimalar bo'lyapti? Menga gapirib bersang yaxshi bo'lardi. Nima deysan, ha? Nima? Zo'r ko'ryapmanmi yig'layotgan paytim? Yo'q, zo'r ko'rinmayapsan. Men prosta sog'ligini mana buni ichib ol. Sani kofeng menga umuman kerak emas. Mayli, rahmat. Qisqasi, qara, holda juda yomon ahvoldaman. Nimaga bunaqa yomon ahvoldasan? Qara, men soliqlar to'lamaganligim uchun uyim sotilmoqda. To'g'risini aytsam, to'g'ri, men 2 oydan beri, 3 oydan beri to'lamasdan yurgandim. Mayli, lekin bunaqa jahl qilishing shart emas. Yig'lashing ham bo'lmaydi. Nimadir kelib qo'ygan ekan. Mayli, sotiladi. 2000 ta. Zimrudmi nima? Qadr. Juda ham yomon ish bo'libdi uying. Senga qanday qilib yordam bersam ekan? To'g'risini aytsam, nechta izimrud qarzing bor? Aytsam ko'p. Mayli aytaver. Men senga yordam berishim mumkin. 200 ta. Voy, juda ham yomon ekanda. Bo'lmasa, to'g'risini aytsam, mana bu virtual hamyonimda umuman pul yo'q, lekin hozir sandig'imda pul bor edi, adashmasam. Hozir ko'rib beraman. Voy bolamni qaranglar, bu juda ham yomon ahvolda qolib ketibdi. Bunga yordam berishimiz kerak. Qanaqa yordam beramiz bilmadim-ku. Bolamni qaranglar, menga atigi 9 ta izimrudim bor va mana bu yerda o'zimni sirli joyimda, sirli seyfimda esa atigi 10 ta izimruddan hisoblasak buni, hop $10 va 9 ta izimrudimiz bor. Bu juda yomon, chunki 200 ta izimrud topib berishimiz kerak. Qishloqqa qo'shni, to'g'risini aytsam, men ham o'zi kechagina soliqlarni to'lagandim. Menga atigi qolgani mana shu. Voy, yana nima qilaman? Menga umuman qolmagan. Bo'lishi mumkin emas. Qanday qilib qolmasligi mumkin? Sen axir ishlarding. To'g'risini aytsam, 4 oy oldin ishdan bo'shaganman. To'g'ri, ishdan bo'shatishdi. Men juda ham yomon xulqat bormi? Qisqasi meni yoqtirishmadi. Xo'p, mayli. Qisqasi, mayli, hozir men to'lasang qaytarib beraman dedi-yu mer. Bo'lmasa men senga hozircha yordam berib turaman. Meni uyimga yashab turishing mumkin. Qanday qilib bu narsalarni umuman sig'maydi?
Men yo'lini topaman. Sen ungacha mana shu pullarni olib, nima desam bo'ladi? Bironta joydan nano qilasanmi, pul topasanmi, birontadan qarz so'raysanmi? Yoki ilojini topamiz. Ungacha sen mana shu yerda yashab turishing mumkin. Mana bu meni uyimda. Men ilojini topaman. Qanaqadir narsa qurishim ham mumkin, xohlasang. Yana ham bilmadim. Mayli, bo'lmasa qisqacha qishloqqa sen bu yerga o'tirmasdan borib anavi qilib kel, nima desam bo'ladi? Bironta qo'shnilaringdanmi, bironta yerdan pulni so'rab kelsang juda ham yaxshi bo'lardi. Chunki bu yerga buni o'tirma. Mayli, urib bo'lmadi baribir ham, mayli. Qara lekin men senga ishondim. Xo'p, mayli. Bola bo'lmasa mana bu o'zimni qo'shnimga yordam beraman. Aytgancha bolalar bitta like va podpiska bosib qo'yinglar. Iltimos bolalar buni aktivlarni ko'taraylik bu kanalni. Aktiv ko'tarish ham juda ham qiyin bo'lib ketdi shekilli. Mayli, xo'p, bo'lmasa qayerdan narsalar olsam ekan? Birinchi o'rinda men hozir bir ikkita narsalar olishim kerak. Xo'p. Qisqasi bolalar buni qaranglar, men qanaqa uy qurdim. Bu qishloqiga qo'shnim uchun, chunki bu 2000 ta izimot topish juda qiyin narsa. 2000 ta deyapman. Desam bo'ladi, 200 ta buni qarzini berish qiyin narsa. Keyin agarda qarzini olmayman, ana endi shu uyni qayta sotib olsin, 2000 ta uyini sotib oladi va 200 ni qarz 2200 bersin jami deydigan bo'lsa, bu juda ham qiyin bo'lib ketadi. Shu sababdan buncha kuttirib, o'zimni uyimni ichida yashatirgandan ko'ra, uyimni ozginagina qisqartirib, men unga yordam berishga qaror qildim. Bolam qaranglar, ichkari pastga tushasizlar va ichkarida narsalar bor. Men hozir buni kutyapman va bu yerni qulflab qo'yganman. Buni men bu eshik kaltini ochsa bo'ladi. Bironta yerga ketgan paytda shunday qulflab ketishim mumkin. Hozir kunlar ham sovuq, shuning uchun nima desam bo'ladi, uy qurish juda ham erindim. Shu sababdan mana shunday kavlab, bilasizlar. Qani xo'p, kelarmikan, yo'qmikan? Mana kelyapti. Hech kim menga qarz bermadi, pul ham bermadi. Qo'shni, qishloqi. Narsalarim qani? To'xta, mana narsalaring mana bu yerga qo'yganman. Senga yangicha uy, vaqtinchalik faqat. Nima? Aldama, men bilan hazillashma lekin. Yo'q, hazillashganim yo'q, mana ko'rishing mumkin. Bu yangi kichik baba degan uy. Rostdanmi? Voy, xosha, вообще kichik baba zo'roq odamsan-da. Sen meni вообще yaqin do'stim, qo'shnim, короче, qani ketding? Xo'p, mayli. To'xta, mana senga kalit. Och buni. What the heck? Qani ochning, вообще tushunmayman. Bug bo'lyaptimi? What the heck? Bo'la, mayli. Bug bo'lyapti, nima bo'lyapti, farqi yo'q menga. Xo'p, mayli. Voy, sanimi bola вообще bug bo'lib ketyapti. Bor, uzr, buglar uchun uzr so'rayman. Bu nima qilding? Просто wow, juda ham ajoyib. Bu nima? Bu istadigan, bunga to'g'risini aytsam, bitta ikkita narsalarimni sotib, shunaqa istadigan oldim. Voy, respekt senga, qo'shni. Voy, respektingga sani. Havo bo'lish uchun bir ikkita daraxtchalarni ko'chatchalar ekib qo'yganman va bu nima desam bo'ladi? Bu tanovi hammom. Bu yerga yuvinib, короче, shu narsa. Tushunmayman sen. Qayerlarga ketib qolyapsan? Bu sani shiramgina uying. Bu yerga nima desam bo'ladi? Issiq bo'lish uchun mana shu yonlariga taxta qilib qo'yganman. Urma, вообще xursandman ekan. Katta rahmat, Hoshim. Xo'p, mayli. Qaramer bilan gaplashishimiz kerak, bilasanmi shuni? Bilaman. Mayli, senga yoqqan bo'lsa, men juda ham xursandman. Mana narsalarimni mana bu yerga qo'yib qo'yganman, o'zing bilasan. Va istadigan, xo'p, istabdi yaxshi, xo'p, bu narsalarni qo'yganmiz yaxshi. Tortam bor ichida, anavi yeb olishing mumkin ovqat. Keyin o'zing topishing kerak ovqat. Menda yo'q, to'g'risini aytsam. Ovqat nima deyapsan? Qanaqa shay va bu? Bilasan, men o'zim Samarqandlik bo'lsam. Mayli, qo'yaver. Mayli, bo'lmasa kirsam bo'ladimi? Cho'malayapman. Xo'p, mayli. Okey, mayli. Bo'lmasa ketishimiz kerak. Mayli, birdan cho'milishga o'tib ketdi. Xo'p, o'ziga nima desam bo'ladi? O'ziga havola. Mayli, men bilmadim, bunga yaxshi qildimmi, yaxshi ish bo'ldimi yoki yo'qmi bilmadim-ku. Men ham derdek bo'laman. Mana men u qo'shnimga uy qurib berdim, lekin bilmadim bo'laman. Mana bu
qarzini to'lash juda qiyin masala. Sizlarga bitta iltimos bo'ldi. Kommentariyada yozib qoldiringlar, qanday qilib qarzini to'lasak bo'ladi, qanday qilib izmrud, zumrad ishlasak bo'ladi bolalar. Minecraftda cho'tki usullarini bilasizlar, bilasizlar, bo'ldi. Sizlar mendan ko'p narsani bilasizlar-da Minecraftda. Xohlasanglar uyimni boru zo'r uchigan uy qilib berasizlar, lekin men bilmayman shu narsani. Iltimos bolalar, qanday qilib ko'p izmrud, zumrad yig'ishni o'rgatinglar bolalar. Kommentariyada yozib qoldiringlar. Har bittalaringizni yozganlaringizni o'qib, ko'rib, aytib, javoblarini tahlil qilib, birgalikda izmrudlarni yig'ib, mana shu qo'shnimizni uyini qaytarishga harakat qilamiz. Mayli bolalar, bugun sizlar bilan men yana Hoshim bo'ldim. Kelasi video rolikgacha ko'rishguncha xayr bo'ladi.